Xizmatidamiz. Soatimiz 4:34. Bemalol kelaverasizlar. Ular shunchalik bo'lar. Saqchilari bilan turibdi jonivorlar. Soat farqi yo'q, bizga kelishaveradi. 24 soat. 24 soat kelinaveradi. Xudo xohlasa, qo'limizdan kelganicha mollar Kela mana xalq xizmatidamiz, xudo xohlasa. Yarim kechasi ham shuncha xaridor. Davlat Dangalni molxonasida. Hafta kuniga seshanba 13 may sanasi. Kelaverasizlar. Gapiring. 1 million, 2 million menga ham anaqa emas, mana shunday mol olaman, 3 million kam bering. Men ham tantib olaman. Tantiligiga Ha, tantilik. Biz 1 million to'g'ri tashlang. qildik. Xursandmisiz? Ya men tantilik To'ppa to'g'ri qildik, 5 bo'ldi. Shapaloq bo'ldi. Xursandmisiz, barakami? Nima qistirmay sotib yuboraman hozir. Ya baraka qiling, bo'ldi aka. Sotib yuboraman Kamini hozir. Xudo bersin sizga. 52 olasizmi? Yo'q. To'ppa to'g'ri Sizga ham emas, menga ham emas, 51 ga olasizmi? Xursandchilik bilan aka 5 ga zakonli bo'ldi aka. Xursand bo'lasizmi hozir bersam? Xursand Ha, bor sotdim. Baraka. Tarimondan baraka topdilar ish qilib. Alhamdulillah, baraka. Alloh barakasini beryapti, Xudoga shukr. Aka, Mana shu molimiz 50 million so'mga baraka top bo'ldi birinchi 52 qori. 53 millionga ham sotish maqsadi yo'q edi, hali ham aytilmadi. Bu molimni olib baraka topib, rahmat aytib, ishimga qayta takroriy kelgan so'ng oxiri molga to'lmagan ko'payib ketsa, doim baraka toping. Sog' bo'ling aka. Baraka topinglar akalar. Akalarimizga o'tgan safar ham mol beruvdik. Baraka topib kelishdi. Olganga sotganga barakasini beraversin. 32 millionga foyda qiladi, mana shu mol bir arziydigan 1 million foyda qiladigan bo'lsa, aytib shuni o'tib berib yuboring shu aka. Barakasini bersin. Oling 32 millionga. Xudo qilishtirib beraman. Bor! Barakasini bersin. 31 million so'm. Mana. Akalar, mana shu molimiz sharoitini tushuntirganlari uchun 31 million so'mga baraka bo'ldi. Bu molimiz 33 milliongacha ham savdo bo'lib turgan molimiz edi. Bolasi simental gibrid molimiz. Mana. Bular. Olganga sotganga barakasini bersin. Boshlar va so'rasizlar. Bular ham mana shu kerak. Soqqa odam ham maza qiladigan desana. Buzaga yetimlarga Ha. Mana shu joyiga like bosib qo'yasizlar, like berib. Soqqa odam ham maza qiladigan desana. Ko'ngiz to'lsa oling, haligi sirani qo'yib barakadan oldin to'lavering, xafa bo'lmaymiz. Ko'ngiz to'ldimi? Bor. Hech pul? 30 million so'm. Mana shu molimiz baraka topib bo'ldi. O'zimiz oldin ham mol olganmiz, o'zimiz turyapti akalar, xudo xohlasa mana. Olib ketishyapti, anaqa gap so'z yo'q. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. Baraka topib bo'ldi. Olganga sotganga barakasini beramiz. Olib bo'ldi, shu kuni nima qilasiz? Meni ham o'zingizni ham qiynab. 37 millionga siz ham olib bo'ldingiz, men ham sotib bo'ldim-ku. Yo'lda choy ichib ketishadi, endi iloji 37 ga siz ham sotib, men ham sotib bo'ldim, siz ham olib bo'ldingiz. Osh qilib berarsam, yana 300 ming tashlab beraman, yo'lda bemalol choy ichib ketishadi. Aka talashayotgan 100-200 ming so'm. Sotdim, sizga talashmadim, menga yarashmadi o'sha talash. Bo'ldi, sotdim, siz aytgan pulni. Bo'ldi aka. Men o'zimga qarasam bunaqa 36,5 bo'ldimi? Mana shu sigirimiz 36 million 500 ming so'm. Baraka topib bo'ldi. Birinchi qoringa bolasi Navoz 20 litr tevasida sut berib turgan molimiz. Quvali akalarimizga musofir ekan akamiz 36 million 500 ming so'mga berildi. 38 million 500 ming so'm narxi aytilgan. Olganga sotganga barakasini bersin. Shuni qaranglar, becharalar. Akalar, yelinlariga baho beringlar, tushishlariga akalar. Shovvalariga. Bular shunchalik bo'lar. Laktayamiz akalar. Navbatdagi molimiz bo'kaga sotilgan. Birinchi qorin. Ikkinchida chiqqan molimiz bo'kaga baraka top bo'ldi. 26,5 million so'mga olgan bo'lsa, keyingi barakasini bersin. Dastavkasi ichida. Bo'kada anaqani boshlig'i ekan, naloyni boshlig'i ekan. Naloyni boshlig'iga berildi mana. Birinchi Birinchi qorin. mol oldi 15-16 litr sut birinchi xonasi. Yayrab Dastlabki sog'inib kulash tushar ekan, jarayoni. xonasi. Baraka topsin, olganga sotganga barakasini bersin. Mana akalar, Buxoroga sotilgan molimiz dastavka jarayoni. Uylanyapti, xudo xohlasa. Birinchida chiqib sotildi bu molimiz. 21 million so'mga berdik. Dastavkasini o'zlari qilib olishyapti. 21 million so'mga berilgan, dastavkasi o'zlari qilgan. Assalomu yetib borib. Qo'shim videoni obunachilarimiz olgan. Layklar bosib, yozib qo'yinglar. Asho.